Mana shu xonadon 2 million 100 000 dollar. Shahar markazida. Olarmi deylar? Bir ham markazida. Bahaybatligini qaranglar. Bunaqa qimmatga kim uy oladi degan edi, lekin men bu joylarni aylanib chiqqandan keyin fikrim o'zgardi. Pastdan 26 kvadratli uy olish planida bor, xosligi ko'rsataman. Nima uchun qimmat? Joylashgan joyga qaranglar. Mirobod Avenue, Oybeni krugi, mana bu yerda Nest One. Sezgan bo'lsangiz, shovqin yo'q. 25-chi qavatga dush yetib bormas ekan. Undan tashqari havo ham tozaroq pastga qaraganda. Penthouse'imiz 2 qavatdan iborat bo'ladi. Biz hozir yuqori qavatdamiz. Siz uchun maxsuslik. Faqat o'zingiz ishlatasiz. 1-chi qavatga tushamiz. Mana o'sha 1-chi qavatimiz. Lift joyini ko'ryapsizlar, tepadan pastga tushasizlar. Mana obyom. Mana shahar markaz degan joy qanaqa bo'ladi. Endi men olmoqchi bo'lgan uy 3300 dollardan boshlanadi. Ketdik. O'zimga xudo xolisa 26 kvadratli uy olaman. Ruchkasini ko'rasizlarmi, eshigini? Ya'ni bu 1000 dollarga yaqin turadi. Eshigini ochayotganingizda Face ID, atpichatka palisa yoki bo'lmasam kod bilan teriladi. Kalit bilan ochadigan joy ham bo'ladi. Sababi men bu joyni kelajakda arendaga bermoqchiman. 1.5-2000 dollar atrofida. Mani oilam katta, bari bu yoqqa sig'maymiz. Men qaranglar, 26 kvadrat unaqa katta joy bo'lmaydi. Lekin biznes uchun investitsiya uchun juda ham zo'r. Agar men kvartira beradigan bo'lsam, kvartiraning egasi vaqtida pul to'lamaydigan bo'lsa, men sekin Wi-Fi orqali eshikni qulflab qo'yishim mumkin. 450 ga yaqin xonadon bor, hammasiga mana shu ruchkadan qo'yiladi. Deski, plashchatka, basseynlar hammasi shu yerda. San uzil bo'ladi, oshxona bo'ladi. Mana bu yerga mehki mebel bilan bitta yotishga divan qilib olsak bo'ldi. Uyda bo'lmasangiz, svet bo'yicha sizni bezovta qilishmaydi, hamma shu uchiklar mana mana shu yerda bo'ladi. Madera Tower'dagi liftlarning soni 16 ta. Brendga e'tibor beringlar, Otis degani bor. Burj Khalifa mana mana shu turibdi. 25-chi qavatga 36 sekundda chiqar ekan nomera din liftlardan. Mana bularga e'tibor bermaysizlar, bular remontdan keyin shilib olib tashlanadi. Bular prosta himoya uchun. Lift koridorini ko'rasizlarmi? Toza shpondan qilingan. Hammasi premium class. 6-chi qavatdamiz, detskiy plashchatka, terrasa, fontanlar hammasi shu yerda bo'ladi. Kirish bepul. Bu mana kvartiram. 5-chi qavatda restoran, bar, spa salon, zimniy basseyn. Patologi 7 metr, tashqarida esa letni basseyn. Lobbini o'ziga shunaqa mehr berilgan, bizani tilda bu podest deyiladi. Ikkita ekan, bittasi yashovchilar uchun, ikkinchisi biznes uchun. Beton kolonnamizda 1.5 metr, 700 markadan qilingan, yer qimirlashiga ancha bardoshli. Podvol qismi 3 etajdan iborat, 3 etajdan pastiga 15 metr swipe qoqilgan. Salarkada ishlaydigan katta generator bor ekan. Agar svet o'chib qoladigan bo'lsa, 2 kungacha sizda tok bo'ladi. Butun Toshkentda bo'lmasa ham. Pajarniy santexnika elektr kommunikatsiyasiga 16 million dollar ketgan. Megatronik degan kompaniya ishlab chiqargan Turkiya. Bilasizlar, men parkovkaga juda ham qattiq qarayman. Xonadon soniga parkovkalar soni mutanosib. 3 qavatdan iborat parkovkaning o'zi. Xo'p, mana shu yerdan uy oldim. Menga mana bu plashchatka bepulga aylanadi. Mana mana atrofdagi restoranlar hammasi 30% skidka. Zimniy basseyn mana oynaning orqasi bo'lsa, letni basseyn tashqarida. 50% chegirma. Tasavvur qiling, o'rtoqlaringizni mehmonga chaqirdingiz, o'zingiz bilan olib ketasiz, deb mazza qilasizlar-ku. Dom senterda. Quruvchilarimizning proyektlaridan biri Qozog'iston bo'ladi. Bilasizlar, juda ham mashhur bo'lib ketdi. Mana keyingisi Madera Towers bo'ladi. Hozir 3-4 proyektlarni men ko'rdim, ishoninglar. Bundan ham dahshat qilib qurishmoqchi, bundan ortiq qanaqa bo'ladi, men bilmayman. Ancha bo'ldi, buna qilib mazza qilib uyni obzor qilmaganimga. Agar shu xonadonlardan biriga ega bo'laman desanglar yoki menga qo'shni bo'laman desanglar, Madera Towerdan uy olinglar. Telefon nomerini yozib qo'yamiz.